Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun iste'dodli aktyor Elyor Nosirovning tavallud topgan kuni. Elyor Nosirov Rasulovich 1953 yil 22 sentyabrda Toshkent shahrida tavallud topgan. O'zbekiston xalq artisti. Toshkent teatr va rasmchilik san'at institutini 1974 yilda tugatgan va 1974-87 yillarda Hamza teatrida 1987 yildan boshlab Abror Hidoyatov nomidagi drama teatrida aktyor sifatida ish faoliyatini olib borgan. Spektakllarda rollar ijro etish bilan birga bir necha filmlarda suratga tushgan. Qirolning dilxushi, vafodor, baxs, bir fojia izidan, u Romeo emas, so'nggi o'q, xolisxon, ko'ngil ko'chalari, neyron operatsiyasi, 40 tog'oraning 40 nog'orasi shular kabidan. Elyor Nosirov dublyaj san'atiga ham katta hissa qo'shgan aktyorlardan hisoblanadi. Shuningdek taqdir o'yini, najotim san, omadli yigitlar, yondiradi, kuydiradi, 96 soat, majnun, demak sevasan, ayriliq 2, kiyov jo'ra kabi filmlarda ham yodda qolarli obrazlarni gavdalantirgan. Kanalimiz nomidan Elyor Nosirovni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.